Yangi Toshkent so'zsiz zamonaviy O'zbekistonning mega loyihalaridan biri. Biroq hududlar darajasidagi 1 million aholini og'irini yengil qiladigan loyihalar ham borki, ularga ham tarixiy sifatini qo'llash mumkin. Masalan, 1 yil 7 oy oldin, ya'ni 2023-yilning martida davlatimiz rahbarining Surxondaryo viloyatiga tashrifi chog'idagi eng yorqin, eng xalqchil voqeasini eslamoqchimiz. Davlat rahbari Boysun Denov yo'nalishi bo'ylab yo'l sifati yuzasidan mahalliy aholidan tushayotgan murojaatlarni inobatga olgan holda voha yo'llarida shaxsan o'zi avtomashinani boshqarib, haqiqiy holatni o'rgangani ko'pchilikning yodida bo'lsa kerak. O'z ko'zimiz bilan ko'ryapmizki, bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi degan edi O'zbekiston yetakchisi o'shanda. Harakat vaqtida mashina g'ildiragi chuqurliklarga bir necha bor tushgani, yo'l qoplamasi holati abgor ekanini ham hammamiz ko'rgandik. Tasavvurlar to'liq bo'lishi uchun o'sha voqeani yana bir bor namoyish etsak. Hozirgi yo'lda yurishning maqsadi Denov Boysun yo'lidagi odamlar juda katta e'tirozini yozdi. Mana o'zimiz ko'zimiz bilan ko'ryapmizki, bu yo'llarda harakat qilib bo'lmaydi. To'g'ri, sifatli yo'llar. Mana ko'rdingmi? Taqir tuqur yurib bo'lmaydi haqiqatan. Qanday yurib bo'lmaydi? Odamlar albatta norozi bo'ladi. Ularni inobatga olib, 15 kun ichida o'zing e'tirozlarni joyiga qo'yish, bu e'tirozlar shu yo'llarda qanday qilib mana shu zamonaviy yo'l qilib, yo'llarda ravon, to'g'ri, sifatli qilib odamlar bilan uchrashib, odamlarni qaysi uchastkalarda qanday e'tirozi bor, joyiga qo'yish kerak bo'lsa. Guvohi bo'lganingizdek, mana shu o'ziga xos tekshiruv chog'ida davlatimiz rahbari viloyat hokimiga jamoatchilik fikrini inobatga olgan holda zamonaviy, sifatli va tekis yo'l loyihasini ishlab chiqishni topshirgandi. Oradan 1 yil 7 oy o'tdi. Qo'sh loyiha qanday bosqichda? Bu savol ham ko'pchilikni qiziqtirish tabiiy. Hamkasblarim mana shu savolga aniq tiniq javob olish maqsadida Surxondaryo viloyatida xizmat safarda bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, Boysun tumanini Denov bilan bog'lovchi 100 kilometrdan ortiq masofada juda zamonaviy, jahon standartlariga to'la javob beradigan yo'l qurilishi allaqachon boshlangan. Yangi yo'lning qalinligi barcha qatlamlarini hisobga olib aytganda deyarli 1 metr. Bu a'lo sifat degani. Eng muhimi endi Boysundan Denovgacha bo'lgan masofa o'rtacha 120 kilometrga qisqarmoqda. Bu hozirgidek Denov, Sariosiyo yoki Uzunga boraman deganlarni Sherobod, Qumqo'rg'on yoki Sho'rchi kabi tumanlardan aylanib yurishiga hojat yo'q degani. Xaritaga e'tibor qiling. Poytaxtdan Uzunga yo'lga chiqqan yo'lovchi yaxshiroq yo'ldan yurmoqchi bo'lsa, albatta 120 kilometr ko'proq masofa bosib o'tishi kerak. Masofa ham o'z yo'liga, biroq ravon yo'lda yurganga nima yetsin? Yangi loyiha foydalanishga topshirilsa, yo'lovchilarning vaqti tejaladi, yo'l yurish azobi va mashaqqatlariga barham beriladi. Chunki Denovda 420 ming kishi, Sho'rchida 231 ming, Sariosiyoda 223 ming, Uzunda 190 ming kishi istiqomat qilishini hisobga oladigan bo'lsak, yangi yo'l tufayli kamida 1 million aholi uchun qulaylik yaratiladi. Surxondaryoliklarning cheksiz quvonchiga sabab bo'lib turgan ushbu real voqelik davlatimiz rahbarining har bir topshirig'i har doim o'z vaqtida bajarilishiga yana bir aniq misol bo'la oladi. Yo'l yomonu yaxshisidan yemag'am Bismillah deyilu qo'yg'il qadam. Bu Hazrat Navoiyni baytlari. Yo'l yomon u yaxshisini tanlamaymiz u, lekin mana shu biz turgan yo'l Darband Boysun Elbayon yo'li haqiqatda yomon yo'l edi. Bunga nima deb qadam tashlasangiz ham faqat aziyat chekadigan yo'l edi, chunki surxondaryoliklar bu yo'lda yaqin o'tmishini yaxshi bilishadi. Men ham mana shu yo'llardan juda ko'p qatnaganman. O'zim mana shu Elbayon mahallasida tug'ilganman va poytaxtga mana shu yo'llardan yurganimizda ishonasizmi? Azobi uqubat bilan Toshkentgacha bo'lgan boshqa yo'l bir bo'lardi.
ta ki elbayondan darbandgacha bo'lgan yo'l insonni eng toliqtiradigan, charchatadigan yo'llar sirasiga kiradi. Buni men eshitayotgan mana shu hududda odamlari tasdiqlaydi. Ya'ni buni mubolag'a sifatida qabul qilmaydi. Mana shuni ko'rib qisa bo'lar ekan-ku deysiz. Uzun yo'l bu. Ya'ni toki Darbanddan Denovgacha bo'lgan masofa 111 kilometrni tashkil qiladi. Ana shu yo'l to'liq rekonstruksiya qilish ishlari boshlangan. Bugungi kunda 20 kilometrga yaqin qism mana shunday betonlashtirish ishlari amalga oshirilgan va bu jadallik bilan davom ettirilyapti. Yil oxirigacha 40-50 kilometrni betonlashtirish ishlariga kirishiladi. Keling biz mana shu bir paytlar bizga mashaqqat hissini bergan yo'ldan yurib ko'ramiz. Sozlar yo'lda tekisligini sinab ko'radigan bir metod bor. Bu stakanda suv qo'yiladi va uni to'kilish yoki to'kilmasligi uni yo'lda tekisligini belgilab beradigan asosiy mezon bo'ladi. Mana ko'ryapsiz, hatto biz harakatlanayotganimiz ham sezilmaydi. Bu yo'l dunyo standartlariga javob beradi. Ozarbayjonlik hamkorlarimiz bilan Janubiy Koreyalik quruvchi yo'l buyurtmachilar bilan hamkorlikda amalga oshirilyapti. Biz mana hozir suhbatlashadigan, bu yo'l haqida intervyu beradigan odamlarni oldiga yetib keldik. Mana meni yonimda hozir mana shu yo'lda sifatiga javobgar inson turibdi. Ya'ni sifatni tekshirib boradi. Fozil aytingchi, mana shu qilinayotgan yo'limiz, biz uzoq kutganmiz bu yo'lni, ochiqni aytishimiz kerak. Bu strategik ahamiyatga ega bo'lgan yo'l bu. Ana shu yo'lda sifati ham shunga munosib bo'lish kerak-da. Mana hozir ko'rib ko'zlarim quvniyaptiki, men mana bu bilan kifoyalanadimi desam, buni beton qismi ham bor ekan. Tushuntirib bering bizga. Loyihalanayotgan yo'llarda hozir eng muhim jihati qurilish bo'layotgan rayonni muhitidan kelib chiqib loyihalanayapti. Endi Surxondaryo viloyati respublikamizning janubiy qismida joylashganligi uchun yozda bu yerlarda juda issiq bo'ladi. Mana shu yerlar bir 50-60 gradus bo'ladi. Shunaqa. Shuni hisobga olib, bu yerda asfaltta beton qoplamasi emas, sementta beton qoplamasi loyihalangan. Chunki asfaltta beton qoplamasi issiqda o'zini xususiyatlarini ozroq yo'qotadi. Garmoshka bo'lib mana shu yo'llar to'lqin bo'lib yotardi-da. O'sha uchun loyihamizda 27 santimetrli sementta beton qoplamasi. Demak, mana shu hozir 27 santimetr. Bu loyihada 27 santimetr va buni tagida mana ko'rib turibsiz, sement bilan 5% sement bilan mustahkamlangan asos. Bu haligi smes deymiz, bu asos. Bu asos. Buni tarkibida sement bor, mustahkamlangan. I yana bitta narsani aytib o'tish kerak. Sementda beton qoplamiz ham, asosimiz ham sulfatga bardoshli sementdan qilinyapti hozir. Nima degani u sulfat? Bu degani Surxondaryo hududlarida gruntlar tarkibida tuzlanganlik darajasi mavjud. Beton qoplamasi va yo'l asosi korroziyaga uchramasligi uchun sulfatga bardoshli sementlar bilan loyihalangan. Qarang, Fozil. Mana ko'rib turibmiz, mana hozir tomoshabinlarimizga ko'rsating, mana operatorimiz Murodjon ko'rsatadi. 27 santimetr u. Bu nechi santimetr? Bu 18 santimetr. Sement bilan mustahkam. Buni tagichi. Buni tagida 20 yerdan qilib ketilganmi? Yo'q, yo'q. Buni tagida 20 santimetrlik yo'l asosini o'rta qismi bor. Uni tagida 30 santimetr asos bor. Ha, shag'al. Shag'al 30% chaqilgan tosh bilan boyitilgan. Bunda sement yo'q. Uni tagida ham qandaydir qoplama bor. Uni tagida 33 santimetrli graviy qum aralashmasi bor. Yo'limizni konstruksiyani umumiy qalinligi 98 santimetr. Hoy, 1 metr qariyb. Taxminan 1 metr. I'm the team leader of this Surxondaryo yo'l loyihasi ham siyosiy, ham strategik, ham iqtisodiy jihatdan nihoyatda muhim. Biz eng sifatli yo'l qurishga harakat qilyapmiz. Vaqt jihatdan biroz kechikyapmiz, ammo ushbu loyihani a'lo darajada bajarish chora-tadbirlarini ko'ryapmiz. Bu yerda ishlatilayotgan barcha mahsulotlar, sementdan tortib boshqa ashyolargacha sifat jihatdan yuqori talabga javob beradi. Ishonch bilan aytishim mumkinki, ushbu yo'l dunyodagi eng sifatli yo'llardan biri bo'ladi. Prezident Mirziyoyev janob oliylari ushbu loyihani amalga oshirish tashabbusini bildirgan. Fikrimcha, bu davlat uchun ham, taraqqiyot uchun ham nihoyatda ahamiyatli tashabbus. I think it's a very wise decision for him, for the country. Bu yo'lda holini, ahvolini, yillar bo'yi azobini tortgan insonlar ko'pda. Meni yonimda mana shu ko'pni ko'rgan insonlardan biri Hamid Hoji aka turibdilar. Mana shu bo'layotgan ishlarga sizning munosabatingiz qanday? Kutilmagan, o'ylamagan ishlar bo'ldi-da. Hurmatli prezidentimiz mashinaga minib, Denov Darband yo'lini ahvolini ko'rib ketdi o'z ko'zi bilan. Mana shundan keyin mana shu holat bizga yangilik bo'lib keldi-da. Bu nima uchun? Eng avvalo bu xalqning bir manfaatini ko'zlagan narsa.
uzağını yakın kılatıken bursa. Halkımız cüzde bundan kursan. İlgâr masalın bitti, bortovay maşınlarken binip, şu yollarda 5 saatle bir elbayan degen joylardan şortadan kilerdik. Hazır bu yol nasip olsa sorsa 30 minutta baratıyor yol buraya yaptı. Diğeri olan 120 kilometre bu 3 saatte kilerdik. Hazır bir yarım saatte buladı bu yol. İkinciden bana şu teknikaların tamir talep yapıp kalardı yolda takır tokuru bir yol buluyor. Neçi maşinanı balonu teşilip, hadavoyu tokilip gitkenin özümüzden bilemiz. Şoförler gelip yakışık oldu. Yol avuçlar gelip yakışık oldu yaptı. Bu yendi halkımız gelip yakışık oldu yaptı. Yendi devletimiz bana şunu da güllep yaşayabilirsin. Bunda yollar hal hemen joyda bulabilirse hemen kursan buladı. Hürmetli prezidentimiz. Şimdi yangılıklarda kılabilirse halkımız şükür ona içiş gerek. Yani hem kuş kuvvet versin prezidentimizge. Bunda yangılıklarda köp bulabilirsin. Bana şu yolçularda hem otosge rahmet. 3 ismin 4 ismin işleydi. Geçeleri takır tukur bulsa hem oramı kılayımız. Çünkü yolumuz söz bulu yaptı. Sizlerge muvarak mısın bu yollar? Rahmet. Bana şu yerde yaşayışı bitti. Bana Deynov, Derbent'e bu şey bo'layotgan yo'lda yashovchilar hammasi chin ko'ngildan duo qilamiz. Buni boshida turgan prezidentimiz umri uzoq bo'lsin. Bundan-da yirik ishlarni amalga oshirishga kuch qudrati yetib, niyatlari amalga oshaversin. Uzunligi qancha va qancha qismi betonlashtirilgan? 3 ta lotga bo'lingan. 1-chi lotimiz 32, 2-chi lotimiz ham 32, 3-chi lotimiz 45 kilometrdan iborat. 1-chi lotimizda 7 ta ko'prik loyihalangan va bittasi qurib bitkazildi. 2-chi lotimizda 3 ta ko'prik loyihalangan, 3-chi lotimizda 17 ta ko'prik loyihalangan. Jami demak 27 ta ko'prik loyihalangan. Shundan hozir 3-chi lotda ham bitta ko'prigimiz foydalanishga tayyor. Demak yo'lda jami uzunligi necha kilometr dedingiz? 107 kilometr. Bu Darbanddan Elbayongacha. Biz hozir Toshkentdan kelsak bor-ku, qariyb 150 km aylanib kelamiz. Agar mana shu yo'ldan tushadigan bo'lsa, biz 100 km'dan oshiq masofani qisqartira olamiz-da. Juda intiqib kutyapti xalqimiz bu yo'lda. Endi bu sifatli bo'lish kerak-da, chunki uzoq yillar xizmat ham qilish kerak. Men ko'rib turibman bir, mana hozir yigitlarimiz, akalarimiz yoyib chiqishyapti. Mana unaqa nima dedingiz hozir? Geomato, geotekstil. Nima masalan bajaradi? Men o'zim Germaniyada ham ishlab keldim. Yaqinda bu narsa bizga o'sha Yevropadan kirib keldi. Buni maqsadi asosiy maqsadi yo'l asosi bilan yo'l qoplamasini o'rtasida yo'lni siljishini ta'minlash kerak. Yozda beton qoplamasi issiqda kengayish xususiyati bor fizikada, qishda torayadi. O'sha paytda agar bunga to'sqinlik bo'lsa, beton qoplamasida nuqson paydo bo'ladi, yoriladi yoki ko'tariladi. Shuni bo'lish maqsadida shunaqa mato loyihalangan. Mana kechani o'zida 1050 metr beton yotqizdik. Biz shu yil oxirigacha 40 km yo'l qilish maqsadimiz bor. Katta ish bu. Agar davlatimiz rahbari boshqosh bo'lmaganda, bu loyihaga tashabbuskor bo'lmaganda bu yo'l amalga oshmasdi-da. To'g'ri. Bu yo'l qanchaga o'zi? Mana so'rab ketdim. Endi loyihada 20 yilga loyihalangan, lekin undan ko'p 50 yil ishlatamiz. 50 yil ishlatamiz. Bu region uchun bu yo'l hali ko'p xizmat qiladi. Men yonimda hozir Koreya kompaniyasidan vakil bo'lib faoliyat yuritayotgan Bo'mirat aka turibdi. Gapirib bering, qurilishlar qanaqa ketyapti? Hozir beton ishlarini boshladik. 12 km yaqinlashib qoldi. Ya'ni jami qilingan hudud 12 km. 12 km. 13 km bo'ldi. Endi xudo xolasa yilning oxiriga shu 50-60 km qilamiz degan niyat. Ulguramizmi? Ulguramiz xudo xolasa. Xalqimiz tezroq mana shundan foydalansa biz ham xursand bo'lamiz. Hozir mana qo'limda metr olib olganman. Yo'lda uzunligini qancha deyishdi? Hozir bu ikkita palasamiz, bitta palasasi qilindi. Bitta palasamiz 4,5 metr. Bitta palasamiz 4,5 metr. Mana hozir o'lchab ko'ramiz. Mana 4,5 metrdan ham ko'proq ekan. Endi 4,60 ekan. Ortig'i bilan ekan. Ortig'i bilan. Ha, demak ikkita palasa. Ikkita palasa bor bu yerda. Bu yo'limiz bizsa 150 km yo'limiz qisqaradi. Qarang. Hazir akam gapirmasdi. Hazir akam gapirmasdi. Muomrat aka sizga kuch quvvat tilaymiz. O'ral aka, mana shu qilinayotgan yo'lni shu sizni Dashtog'oz qishlog'ingizda ahliga, umuman shu yerda yashayotgan odamlarning hayotiga nima ta'sir bo'ladi endi? Mening tasavvurimda shunday tasavvur uyg'otadimanda, yo'l qurilsa, ko'prik qurilsa, mamlakatning, davlatning boyiganining belgisi bo'ladi. Xalqning boyiganining belgisi bo'ladi. Bunday yo'llardan hali ko'p bo'ladi. Bu boshlanishida. Xalq kayfiyati qanday? Zo'r xalqning kayfiyati. Chunki yo'l ishga tushsa, albatta ularning baxti, ularning kelajagi. Bo'lsa yarim soat yurmaydi, 10 minutda shaharga keladi. Oppoq yo'lda ustida turibmizda. Ha, yo'ling oq bo'lsin deydi. Yo'ling oq bo'lsin deydi. Yo'ling oq bo'lsin deydi-ku. O'zbekistonning yo'li ham mana shunday. Albatta, O'zbekistonning yo'li ham oq bo'lsin.
Davlat rahbarining ham yo'li oq bo'lsin. Agar yurt rahbari mana shunday davomiy harakatlar ketaversa, chunki har bir ishga energiya kerak. Prezidentlar ham cheksiz energiya bor demoqchiman-da. Qarang, bir kun u shaharda, bir kun bu davlatda shu xalq manfaati uchun. Albatta, axborotlarni eshitaman, qiziqaman shunday. Men zanjir sifat bir faoliyatni ko'raman-da. Bir-biriga bog'lanib ketayotgan siyosat bor-da. Masalan, ichki siyosatda, tashqi siyosatda bir-biriga bog'lanib ketayotgan zanjir sifat siyosatni prezident amalga oshiradi. Bu tarix ko'rmagan narsa-da. Avvalo yurtboshining joni sog' bo'lsin. Yil ortasida olqishini olib, uzoq yillar rahbarlik qilishini tilab qolaman. Ko'pdan beri mana shu Darband, Boysun, Elbayon yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar qaysi jarayonda ekan degan savol meni o'ylantirib kelardi. Yaqindagina bir Telegramdagi kanalda 2-3 ta fotosuratini ko'rib qoldim. Ya'ni mana shu betonlashtirish ishlari ketayotganini ko'rib juda xursand bo'lgan edim. O'shanda ko'nglimga tukkan edimki, qani shu loyihani borib bir ko'rsatsak xalqimizga ish ketayotganini. Chunki bu kayfiyat beradi odamlarimizga. Uzoq kutilgan yo'l. Mana bugun biz mana shu yo'lni kelib ko'rdik. Haqiqatda jadallik bilan ishlar amalga oshirilyapti. Hatto qishda qirovli kunlari boshlanguniga qadar 40-50 km qismini yakuniga yetkazamiz deyishdi hozir quruvchilar. Mana shu tugallangan qismlarda 15 km bo'ladimi, 20 km bo'ladimi xalq foydalanuviga beraveramiz. Chunki ular ertani kutib o'tirish kerak emas, foydalanaversin shu yo'llardan deyishdi. 2025 yildaku yo'l to'liq bitkaziladi may oyida. Lekin unga qadar ham xalqimiz, davlat rahbari surxondaryoliklarga in'om qilgan mana shunday betonlashtirilgan yo'ldan foydalanishadi.